Yaxshi o'tiribsizlarmi, opa? Ha, yaxshi. Nechun kelib qolibsan? Ha, shu yerda o'tayotganini kirib ketay dedim-da. Assalomu alaykum tog'a. Ye, jiyan, qalaysan? Ay, qo'l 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 qo'l. Nima qilyapti bunaqa paytda uyda bu? Hozir kanikuliga chiqqan-ku. Kanikulmi? Ha, temirlar boru. Hammasi tomga olib chiqqan. Tovuqlar ketiga top-toza qilib qo'yasan, tushundingmi? Cho'milasam bo'ladimi? Keyin cho'milasan. Toshlarni ko'ryapsanmi? O'shalarni yo'qot. Qatga. Bilmayman, yo'qot, davay, bor. Cho'milib olsam, a? Ozg'insan, oppoq do'm bolasan-da. Siq. Mana bunaqa siqadi, mana. Mana. Ay, bo'l bo'l tog'a tog'a bo'ldi. Bir, ikki, uch, uch. Orqaga ko'tar, uch. To'rt. Tog'a, suv zo'r bo'libdi, cho'miling. Ya qochib ketmaydi cho'milish ish qilsangchi. Ada men ketdim. Ha, bo'ldi, bolam borib tur. To'g'lam charchama. Tog'a bizga qarashib olsa bo'lardi. O'rtog'ingni repetitori bor ingliz tilidan bolam. Kecha tongga chiqqan temirlaring bor-u. O'shalarni olib tushgan qo'yxona quramiz. Bor. Tog'a ichishga nimadir yo'qmi? Ol, issiqqina ko'k choy. Muzsiq, muzliroq nimadir yo'qmi? Ha, terlab turib muzda eshikniki piqillab yurgan. Oyna gap eshitding mana. Menga qara, o'tirma. Temirlarni olib tushdingmi? Ha. Qayta olib chiqib qo'ygin. Qo'yxona kengay qilamiz. Davay. Hamma tusmoqlarni qilamiz undan ko'ra. Sement tashiysan hozir. Voy, tog'a yangi telefon oldingizmi? He, berishdi bepulga. E, qanaqa qilib? Beeline'dan oilaviy tarifiga ulandim. Tohir ezvordi. Internetim o'chib qoldi, pul bering deydi. Keyin minutim o'chib qoldi, pul bering deydi. Undan ko'ra oilaviy tarifiga ulandim, bitta men to'layman, hamma ishlataveradi. Agar yoz oxirigacha labbay tog'a deb tursang, shu tarifga san ham qo'shib qo'yaman. Mana shu smartfonni ham senga beraveraman. Voy, rahmat tog'a. Temirlar tomga olib chiqib qo'ydim, olib chiqib tashlaymi? Toshlarni nima qilding? Ko'chada. Shularni qaytarib olib kir. Bo'ldi, hop bo'ladi. Bo'sh yurmagilarni, hop. Mana bitta cho'milib oling. Voy, terlab yag'ring chiqib ketibdi-yu bolam. Basseynda cho'milib olaymi? Yo, ichkari kirsang Tohir futbolkasi bor. Tez almashtirib olgin, keyin o'tlar yulasan. Hop, bo'la qol, bo'la qol. Bo'sh yurma, bo'sh yurma bolam. Jonga tegdi. Mana o'g'lingiz. Yosibdi damni olib. Voy bolam, ey. Maza qilyapti hovli. Hop, do'ndi. Voy, voy assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamadingmi bolam? Qaqqa charchiydi, uxlaydi, basseynda cho'miladi, tarvuz qovurlaniydi. Maza qilyapti hovlida, yayrayapti. Ketasanmi, olib ketaymi? Agar yoz oxirigacha labbay tog'a deb tursang, shu tarifga san ham qo'shib qo'yaman. Mana shu smartfonni ham senga beraveraman. Mana shu smartfonni ham senga beraveraman. Hey, davaychi. Joning bormi? Jonli jonli. Maktab boshlanguncha 10 ta tortilasan, tushundingmi? Davay. Qatdan ham qoldim.